Hurmatli obunachilar, yakshanba bozor, Andijon mashina bozoridan chiroyli qilib bu qismga Damazlardan taqdim etamiz. Mana Damaz bozordamiz. Xudo xolasa qo'ldan kelgancha chiroyli qilib maloshning rangdagi Damazimizdan boshlab oldik. Yili 18 mida aka? Kiraskalarichi? Orqa kirilarining pastida bor. Orqa kirilovda pastida bor. Qolgan joylari tozami? Toza. Mashina butun, xudo xolasa. Yurgani qancha ekan buni? 130 000 km yurgan mashinaning holati mana do'stlar. Xo'p, salonga keladigan bo'lsak, chexol, bar, stoka, patolog. 100% shumka bo'lgan. 100% hamma yo'q shumka. 130 000. Pulti ham bor, a? Pulti ham bor. Malibu signal, orqada Kenwood kolonka. Salonni mana ko'ringlar. Do'stlar. Polni shumka ekan mashina, balonlarimiz holati 12. Balonlar yumshoq, orqadan ko'rinishlari, mashinaning holati. Nechi pul aka buning narxi? 63 ga beramiz. Berib yuborishimizmi? Ha. Berib yuborishimizmi? Ha. Varianti ham bormi? Yo'q, varianti yo'q. Naqdmi? Naqd. O'z nomingizda mashina? Agar Novoda generalni so'rab qolishadigan bo'lsa, qilib beriladi. Ha, generalni beriladi. Telefon nomeringiz? 91 lik. 620 9966 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersan aka. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Tribus komplekt 3 narsa bo'ladi ichida. Prostatani davolaydi, erkaklik quvvatini oshiradi, undan tashqari jinsiy aloqa vaqtini uzaytiradi, undan tashqari befarzand yurganlarga samarali yordam beradi. Ichida pastasi bor, undan tashqari spreysi bo'ladi. Mutloq bezalar 200 ga yaqin giyohlardan asar aralashtirib tayyorlangan mahsulotimiz. Dal ichida bor. Zakaz berish uchun shu nomerlarga telefon qiling yoki bo'lmasam Sankt Peterburgda metro Sydney Площадь, Sadovy 32. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 32 3-chi vhoddan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Bila buni. Necha? 22 mana do'stlar, tayyorda mashina. 13 diska balon tonirovka rangi oq, 22-chi yil ishlab chiqarilgan mashina. Toza kiraska? Orqa kapotida petnosi bor. Orqa kapotda petno bor ekan. Metallari bor, tonirovka qilingan. 13 diska balon qalpoqlarigacha qo'yib qo'yishdi mashinani tayyor qilishib. Salonga keladigan bo'lsak. Xo'p, salon holatlarimiz mana. Patolog, stoka, chexol. Xo'p, 62 000 yuribdi mashina. Hala? Necha aka bu yer? 22. Yangi qo'yib qo'yilgan. 74 ga. 22. Kapotda petnosi bor mana mana shu yerda. Shu yerdami? Ha, shu yerda petnosi bor, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan. Aha. Xo'p, salon mana tayyor. Mana do'stlar. Mashinaning holati. Qo'llari yorug'lar, shunday. Qancha deymiz? 74? 74, kami bor. Kelishtiramiz, a? Kelishtiramiz. Bankda bo'ladi, barter qilsa. Barter bank bor. Ha, bundan tashqari ham 5-6 ta mashinamiz bor. Bugun bir aloqaga chiqish orsini. 1000 dollar bilan chiqadigan bankka mashinalarimiz ham bor. Kraskasi bor u, ichiga o'tib. Bu necha pul bilan chiqadi aka mashi? Bu hamkor bankdan bo'lsa 3000 bilan chiqadi. 3000 2800 bilan chiqadi. 2800 3000 dan atrofida. Bank bilan bo'lsa 1600 dollar bilan chiqadi. Hoppa. 1 yildan 5 yilgacha qiberilinadi. Qiberiloran. Bundan tashqari tepani 5-6 ta yana Damasimiz bor. 221imiz bor, 19lar bor, u yer bu yerda kraskasi bor. Aloqaga chiqish oradi unga. Buni baho qilishmadimi bugungi bozorda? Qancha? 7000 dollar qilishdi. 7000 ga naqdga bermadingiz. Naqdga bermadim. Telefon nomeringizchi? 93. 93lik? 445. 445. 66. 66 31 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishingiz mumkin. Bozoringiz bersan aka. Do'stlar, xo'p, navbatdagi Damazimiz. Aka, necha yili buni? 2011. 2011 yil. Men buni bir 22, 23 debman lekin ko'rinishidan. Ha, yurishtirish ham 22, 23 ta. Yurishtirishi ham? Kraskalarichi aka buni? Kraskasi toza edi, etib-etib tulagan yerga sachib qo'ydi. Hamma changlarini tulagan yerlariga sachib qo'yilibdi. 573 000 yuribdi mashina. Lekin sasi yana zo'r, xolisa. Muslarichi aka motori? Mus motor jim aka.
patolog stokalarigacha chiroyli qilib bo'lgan. Balonlar 13 qalpoqlarigacha yangi bosib qo'yilibdi, orqadan ko'rinishlari tonirovka qilingan. Mana rahmat bo'layapmishdi. Orqa mintaklari. Pollarini ham olib qo'ying. Pollar yaxshi. Ov. Qasi? Salon mana holatlarimiz. Ha? 490. Ha? Ha. Hozir o'lim. Bu narxi nech pul? 5200. 5200 kelishtiramiz. Varianti bormi? Yo'q, narxi. Naqdga? Baho qilishmadim bugun bozor. Beryapti narxi. Qanchaga? 46, 46.5. 46.5ga bermadiz. Telefon nomeringiz-chi? 90. 90lik? 626. 626. 78, 78. 78, 78 raqamlariga aloqaga chiqib olasizlar. Bozoringiz bersan-ki. Hurmatli obunachilar, Damaz ishqibozlariga 2014-yilda ishlab chiqarilgan mashinamizni holati mana ko'rib turibsizlar. Hovlili olam, poli, chexollari, hamma yo'q qilib bo'lgan mashinani metallarigacha bor, stoka, patolog, salon mana holatlarimiz o'zimizning obunachilarda mashinasi ekan do'stlar. Xo'p, mashinani holati mana ko'rishingiz mumkin. Balonlarimiz holati mana qator ko'rib turasizlar. Xo'p. Aka, buni kraskalari qayerlarda edi? Orqadami? Orqasi. Petno bor-a? Qolgan joylari toza, mos, hadavo, karobkalari zo'r-a? Dehqonchilik 485 ming yurgan mashina, magnitofon, chixol, bar ko'rib turibsizlar. Salon, stoka, patolog holatlarimiz. Orta salonlarni ham qator mana ko'rib turasizlar. Holati mana do'stlar. Balonlar holati, metan bor do'stlar. Xo'p, orqa mana ko'rinishlari. Mashinani holati. Buni 48 ga bermadikmi aka? 48 bermadim. Xo'p, 5 ga ketadi xudo xolisa. O'zi necha pul deyapsizlar? 5400 deyapti. 5400. Kami qilib beriladi. 48 ga berishmabdi. Dehqonchilik mashina dokumentlari joyida ekan. Xo'p, qaysi nomerni qo'yib qo'yamiz bunga? 88 lik. 234. 234. 0123 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin mashinani holatda. Dokumentlari behijolatda. Behijolat. Agar nobodo generalni so'rab qolsa beramizmi? Bo'laradi. Bo'laradi bu ham. Xo'p, bozoringiz bersan-ki, aloqaga chiqishadi. Xo'p, do'stlar, Damaz ishqibozlariga 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damazimiz mana shu rangda. Xo'p, mashinani holatda ko'rishlar mumkin, yumshoq balon 12. Oldi holatlarimiz. Aka, kraskalari bormi buni? Kraskasi bormi? Kraskasi bor. Aka, bir 30% bu yoqda. Aka, mayda chuyda. Mayda chuyda. Qattiq udari yo'q. Yo'q. Mus karobka motori. Muslarida ovozi bor, karobka motori zo'r. Karobka motori zo'r. Yurgani shumi? Yo'q, aka, yurgani u qatib qolgan ekan. Qatib qolgan? Xo'p. Zashtinglari, balonlarimiz. Yangi qo'yib bo'lib balon. Qalpoqlarigacha salon mana. Metan bor. Orqa chaklarini ko'rasizlar mana. Pollari. Salomon aka, zombilardan olinglar. Nechi pul ekan u? 25 ming. Cha qimmat qani? To'g'ri, boshqa qadish 20 ming. Men sizga hozir 20 mingmi? Hozir? Aka, bu nechi pul narxi? Buni aka 4 mingdan o'tib beramiz. 4 ming kami bor. Kelishtiriladigan joy bor-a? Ha, 3.5 ming bilan 4 ming o'rtasida savdo qilamiz. Savdo qilamiz. Baholab bering. Variantchi variant. Variant bor. Bera olmaymiz. Naqdga? Nomeringizchi? 90 lik 145 54 54 raqamlariga aloqaga chiqa olamiz. 35 ming yurgan. 35 ming yurgan 21-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damazimiz tayyor-a bu? Do'g'risi. Metan bor, tonirovka qilingan 13 diska balon qalpoqlarigacha. Xo'p, mashinani holati. Kraskasichi buni? Kraskasi petno, mashinada jinday bor. Shu yerda petno. Xo'p, qolgan joylari ideal. Salon, chexol, polik, linoleum qo'yilgan, stoka, patolog, rul holatlarimiz ko'rishingiz mumkin. 35 ming yuribdi. Orqasi deyman,
Hali qo'yilmabdi orqasi deyna. Nima deysizlar endi? Mashinani holatdi mana do'stlar. Qancha deymiz buning narxini? Kelishamiz. Puliga qarab 3-4 ming puli bo'lsa variantga bera olamiz. 3-4 ming puli bo'lsa 10 oygacha. 6 oy 10 oygacha. 3-4 ming puli borga. Xo'p. Naqdgachi yo faqat variantga beramiz. Yana sotib olamiz. Qancha? 7.5 ming deyapsiz, kelishamiz. 7.5 kelishtiramiz. Telefon nomeringiz? 94lik. 386. 33-37 raqamlariga aloqaga chiqamiz. 3-4 ming puli borga. Kech payt qilmanglar deb. Kunduzida? Kunduzida aloqaga chiqinglar do'stlar. Yili 15. Xo'p, kraskalari bormi aka? Oldi kapot bilan kapalakda. Oldi kapot kapalagida bora. Qolgan joylari tozami? Mos, xadavo, korobkalarichi? Zo'ra. Mashinani holati mana. Chexol, polik, nolom qilib bo'lgan. Minish tayyor ekan mashina. 389 ming tavlosi. Pollari shumka? Pollari shumka. Mana pollari. Zashtinglari, orqa chaklari. Qancha deymiz aka buning narxini? 5400 kam bor aka. Tasavvuna. Tema. 5400 kelishtirib beramiz. Variant yo'llarichi? Variantga hozircha. Naqdga baho qilishmadim aka bugungi bozor. 48 qilishdagi. 48 ga hozirda bermayapsiz a? Bermayapsiz. Qo'shilsa ketadi. Telefon nomeringiz? 97lik. 941. 72 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Agar Nobodo generalni so'rab bo'lishadigan bo'lsa, qilib beramizmi aka? Qilib beriladi. Aloqaga chiqib olasizlar do'stlar. Xo'p, hurmatli obunachilar, 2020-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, Damas'imiz mana ko'rishlar mumkin. Tayyor ekan, xudo xolasa. 13 diska balon, tonirovka metan bor. Xo'p, mashinaning holati. Toza kraska? Kraskasi bor. Qayerda? O'sha yerda tarafimizda. Bu yerda bor. Ha, u yer berdi. Mo'minakaga berib turibmi? Salonga keladigan bo'lsak, salon holatlarimiz 180 ming tablosi. Hop. Mashina sumkasi bormi aka? Pol eshiklarida shumka qilib bo'lgan. Qancha deymiz buning narxini? 6.5 kami bor. Variant yo'liga ham kelishamizmi? Naqdmi? Ha, pul zarurda. Bugun baho berishmadim agar sir bo'lmasa, qo'shin saloqqa chiqasiz. Qancha? 58-59 atrofida hozirda bermadiz-a mashinani. Telefon nomeringiz-chi? 94lik 871 2255 raqamlariga aloqaga chiqib bog'lanishlar mumkin. Ozoringiz bersak. Xo'p do'stlar, 2008-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Damas'imiz mana ko'rishlar mumkin. 13 diska balon tonirovka. Xo'p, kraskalarichi buni? Qaymoq oq qilingan, dokumentalni. Dokumentalni oqqa sochib bo'lgan. Mashinaning holatichi butun, butunligi svarka ulangan joylari yo'q-a? 13 diska balon. Mashinaning holati do'stlar. Salon poli, chexol, stoka, patalog, rullarimiz, mos, xadavo, korobkalar yaxshi deyishyapti. 428 ming yurgan mashina. Mana do'stlar, stoka pataloglari, chaklari, tonirovka, orqada mana ko'rinishlari mashinamizni holati. Kimga qiziqarli bo'lsa, aloqaga chiqib, bog'lanib, mana maydami? Necha pul deymiz buning narxini? 4000 kami bor. 36.5, 36, 37 qilishdi. 36, 37 ning atrofida bermadingiz. Variant yo'lichi? Barter bor. Barter Damaslarga? Damas, Nexia 1larga ham bor.
Telefon numarangiz chi? 94lik 661 61 90 Egalar nomi deykan, dokumentlar bexijolat. Asakani mashinasi ekan, aloqaga chiqib bog'lana olasizlar. Bozoringiz bersan-ki, aloqaga chiqib olasizlar. Mustang'ingiz YouTube